Assalomu alaykum, bizni tomosha qilayotgan qadri baland qadrdorlarimiz. Assalomu alaykum, oqibatli yurtdoshlar. Rustambek, oqibat so'zini ishlatishni juda ham yaxshi ko'rasiz. Chunki aynan mana shu so'z zamirida bir olam ma'no yashirin, chunki uning yuki o'zgacha. Agarda ham oqibatli bo'lganida bu kabi muammolar, ya'ni bugungi dasturimizga bog'liq bo'lgan yetib kelgan murojaat bilan. To'g'ri aytasiz, biz oqibatli, mehrli bo'lgan, bir-biriga hamisha yaxshiliklarni ravo ko'ruvchi muxlislarimizni ekran qarshisiga yaqinroq kelishini istab qolgan bo'lardik, chunki ayni fursatlarda gap chiqdi tokshousi e'tiboringiz markazida. Biz esa bugun aynan Rustambek ta'kidlagandek, o'sha oqibatlilarni e'tiboridan chetda qolmaydigan mavzuni e'lon qilamiz. Demak, diqqat qilasiz. Yetimning haqqini yemang deb nomlangan mavzu haqida, demak, birgalikda bir soat davomida mushohada yuritamiz. Va albatta, bu mavzu o'z-o'zidan paydo bo'lmadi. Bizga yetib kelgan murojaatga ko'ra, biz mana shu mavzuga qo'l urishga qaror qildik va umid qilamizki, bu mavzu sizni ham befarq qoldirmaydi. Albatta, mana shu mavzuning tanlanishiga va bugun studiyada ana shunday mehmonlarimizni yig'igan holda muhokama qilinishiga sababchi bo'lgan bizda ovozli murojaat bor. Aynan mana shu ovozli murojaatni eshitgandan so'ng, menimcha bizni tomosha qilayotgan yurtdoshlarimiz ham, studiya mehmonlari ham, hatto siz ham o'sha fikr bildirishga shoshilib qolasiz. Marhamat, unda ovozli xabarni eshitamiz va undan keyin fikrlarga bemalol o'tsak bo'ladi. Marhamat. Assalomu alaykum, mana shunda bolam bor. Erim bilan 2 yildan beri yashamayman. ZAGSdan hali qonuniy ajrashmagan bo'lsak ham, erim boshqasiga uylanib olgan. Hozir xotinidan ham, u xotinidan ham bolasi bor. Men bolalarim bilan onamkida turaman. Erimnikida kelganimizdan beri bir marta bo'lsa ham bizdan xabar olmadi. Na aliment to'laydi, na bolalarni osh ovqatiga, na kiyim kechagiga qarashadi. Xullas, hech narsa bilan ishi yo'q. Sudga aliment berganman, lekin suddagilar ham alimentni undirib berisholmayapti. Eng yomoni, erim katta firmada ishlaydi, o'zi yaxshi lavozimda, lekin dokumentalni bog'chani qorovulik qog'oz to'g'irlab olgan. Shuning uchun kam aliment to'lamoqchi ekan. Yaqinda mashina orqasidan sudga ariza qilib chiqsam, arzimaga aliment pulini ko'rsatishdi. Va yaqin kunlarda mashina undirib beramiz, erizni to'lashga ko'ndirdik deyishdi. Erimga shunaqa hujjat to'g'irlab bergan odamlar o'ylab qolaman-da, yetim haqidan qo'rqishmaydimi? Erimga uch bolasini ko'chaga tashlab qo'ygan, bir mas'uliyat his qilmaydigan odam bolasini haqidan qo'rqmaydigan erkak, lekin unga yordam berib, ishini yengillashtirib berayotganlarga ham jazo bormi? Ular ham qanaqadir jazolanadimi? Mana o'sha qahramonimizning og'riqli so'zlarini eshityapmiz. O'sha yetimning haqqidan qo'rqmaydiganlar nihoyatda ko'payib ketgan. Ko'pincha mana shu ovozli murojaat bitta ovozli murojaat emas, bir nechta o'sha murojaatlar asosida eng munosiblari tanlanib olingan. Albatta, buni qarangki, aynan oqibat masalasiga to'xtalar ekanmiz, yetimning haqqi masalasiga to'xtalar ekanmiz. Bu nafaqat oilada, insonlar orasida va buni qarangki, aynan kasbiy masalada ham sodir bo'layotganligiga guvoh bo'lib turibmiz, aynan ovozli xabarga to'xtalgan holda. Aliment to'lamaslik uchun shu oylik ish haqqini kamaytirib ko'rsatadigan, o'z farzandidan, dilbandidan shuni qizg'anadigan otalarni eshitganingizda, menimcha hozir studiya mehmonlarimiz ham hayratda. Avvalambor assalomu alaykum barchangizga. Rahima opaga yuzlanmoqchi edim, bir necha yillik tajribalarga ega pedagog olima opamiz. Assalomu alaykum Rahima opa. Studiyamizga xush keldik. Mana ovozli xabarni eshitdik. Mavzu yuzasidan fikrlaringizni eshitmoqchi edik. Rahmat. Yaxshi mavzuni ko'targansizlar, chunki bugungi kunda hamma odamlar orasida, xalqimiz orasida bot-bot uchrab turadigan, juda ko'p bo'lmasa ham uchrab turadigan holat bu. Xalqimizda bitta maqol bor, yetimni haqqi yetti daryoni quritadi deydi. Avvalambor Alloh hammani o'z jufti bilan umrini oxirigacha birga yashashni nasib etsin. Lekin tirik yetimlar ham ko'payib ketyapti-da jamiyatimizda. Bu yomon narsa. Endi agar vafot etgan bo'lsa yo boshqa sabablardan, ammo tirik yetimlik, tirik farzandlarini
boqishdan mas'uliyatidan cheklanib haligi hozir aytganingizdek o'zini haqiqiy oladigan maoshini farzandlarni haqiqiy rizq nasibasini qiyib o'shani berishga berishdan qochib mas'uliyatini o'zi tushunmay yoki bilgan holda ham ataylab shunday qilib yurganlar qochib yuradiganlar ancha muncha oramizda bor. Endi bu yaxshi narsa emas. Avvalambor inson oila qilgandan keyin yashash kerak birga. Farzandlar bo'lgandan keyin ayniqsa faqatgina farzandlar uchun o'zi uchun ham lekin farzandlar uchun yashash kerak. Ularni baxt-saodati kelajagi. Oilani quvonchi, oilani go'zal qiladigan, mazmunli qiladigan narsa bu oila, farzand va ayniqsa bizani millatimizda mentalitetimizga xos bo'lgan narsa bu birinchi navbatda oila. Oila jamiyatning bitta bo'lagi bo'lgandan keyin oila tinch bo'lsa farzand yaxshi tarbiyalanadi va jamiyatga hissa qo'shadi, tinchligiga, jamiyatni farovonligiga hissa qo'shadi. Afsuski shu baxtini ko'ra olmayotgan va ko'chadan yana o'ziga xos bir olam uchun baxtni qidirayotganlar ko'payadi. Xuddi shunaqa, o'zini vaqtinchalik kayf safosi uchun yoki vaqtinchalik yaxshi hayoti uchun kelajagini o'zini qarishini ham o'ylamaydigan erkaklar ham ancha-muncha bor. Rahmat fikrlaringiz. Endi farzandli bo'lgandan keyin albatta farzand oldida, Allohning oldida o'zini burchini bajarish ham shart, ham farz deb o'ylayman. Rahmat. Rahmat. Fikrlar uchun. Buni qarang mana farzandlari bo'la turib qaysidir ma'noda ularga beriladigan mehrni kamaytirish ko'rinishini ham biz bunda anglab yetishimiz mumkin. Qolaversa, asosan mana farzandli bo'lgan otalar tomonidan mana shunday munosabat bo'lyaptiki, oilani aslida mustahkam tutish ham o'zlarining qo'lida edi. Va bu oila barbod bo'lgandan keyin o'z-o'zidan bolalar jabr ko'ryapti. Lekin farzandlarda hech qanday ayb yo'q bu vaziyatda. Shu o'rinda otalarga mana shu ularga bir hujjatlar tayyorlab berayotgan, mana shunaqa bir oylikni kamaytirib ko'rsatadigan alimentlik to'lamaslik yoxud juda ham bir arzimagan bir summani tayyorlab beradigan o'sha insonlarga ham bir qonunda jazo bormi, muhtaram aka? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Avvalambor turmush qurgandan keyin hamma niyat qiladi umrini oxirigacha birga bo'lish. Afsuski keyingi paytlarda hozirgi mana onaxonimiz ta'kidlagandek, sizlar aytganingizdek shunaqa erkaklarimiz ham ko'payib bormoqda. Bu juda og'ir holatda bizni mentalitetimizga, bizni urf-odatlarimizga umuman to'g'ri kelmaydigan narsa. Urush paytida Shoh Mahmud ota 14 ta yetimni asrab olgan. Nafaqat ular, har bir viloyatda shunaqa insonlar bo'lgan ekan. Biz keyin o'rganish jarayonida bildik. Bunaqa otaxonlar, onaxonlar juda ko'p ekan, yetimlarni asrab, ularni boqib, voyaga yetkazib, uyli joyli qilganlar. Lekin hozir baxtga qarshi o'zini farzandidan otalik familiyasini ham olib tashlayotganlar juda ko'p. Otalikdan voz kechayotganlar juda ko'p. Avvalambor nikoh o'qilayotganda sog'ligida ham, kasallik paytida ham, borida ham, yo'g'ida ham oxirigacha birga bo'laman. Bu Allohni erkaklarga bergan omonati ayollar. Farzand ko'rdimi? Albatta farzandga mehr berish kerak avvalambor. Tarbiyalash kerak birgalashib. Endi hozir keyingi paytda aytayotganimizdek yetimni haqqi yetti daryoni quritib yuboradi. Biz mahallalarda mana ko'ramiz, o'sha otasi vafot etib qoladigan bo'lsa, domlalar ham biz mahalla raislari ham albatta o'sha uyni egalariga, kattalariga aytamiz. Hech qanday ihson, pehson, xudoylar qilmanglar. Hatto o'shani ko'rpachasida ham, gilamida ham o'tirish mumkin emas. Yetim bor. Hatto o'sha yetimning haqqini yemaylik deb o'sha xonadonda choy ham ichilmagan. Yo'q, hech narsa qilinmaydi. Rizqiga tegilmagan ekan. Albatta, undan ko'ra o'shani kelajak hayotini o'ylab, ularni mamlakat uchun chiroyli bir inson qilib tarbiyalash uchun o'sha qarindosh urug'lari, aka-ukalari o'shanga yordam berish kerak deb har doim ta'kidlanib keladi. Afsuski, keyingi paytlarda bunaqa yigitlar nagadir juda sayoz o'ylanyapti, sayoz o'ylashyapti. Men o'ylayman, bu albatta tarbiyaga bog'liq.
Agar da uyda tarbiya juda zo'r bo'ladigan bo'lsa, keyingi paytlarda albatta mana muhtaram yurtboshimiz tomonlardan bir qancha farmonlar chiqyapti. Biz o'zimiz harakat qildik. Ayniqsa Zakistan o'tayotganda yoshlarni mahallalarga bir beringlar, savol-javob qilaylik, ular tayyormi, tayyor emasmi oilaga? Farzand ko'rishga tayyormi? Farzandni o'stira ola biladimi? Boqa ola biladimi? Shu tomonlarga juda katta inobatga olinyapti. Men juda keyingi paytda xursand bo'layapman, mahallalarda shu narsalar yaxshi yo'lga qo'yilgan. Ayniqsa keyingi paytda ikkita qudalarni men o'zim mahallada ikkita quda agarda quda bo'ladigan bo'lsa, chaqirib mahallada suhbat o'tkazaman. Mahallada suhbat o'tkazib, shu umringni oxirigacha sen ham quda bo'lasan. Sen ham oxirigacha kelin kuyov birga yashaysizlar deb juda ko'p nasihatlar qilyapmiz. Yo'q, hozir ancha bu narsalar kamayib boryapti. Rahmat fikrlar uchun. Doniyor akaga yuzlanmoqchi edim. Mana siz ham otasiz. Umuman mana shunday bir holatni eshitganda erkaklar nomidan ichingizdan nimalar o'tyapti? Umuman o'zi otalik mas'uliyati borasida ham bu yerda yaxshigina fikrlar yuritsa bo'ladigan mavzu. Assalomu alaykum. Qolaversa siz deputatsiz, xalq bilan ishlaysiz. Bunday muammolarga duch kelganingiz aniq. Albatta, bunday muammo deyarli har kuni uchraydi. Sababi aliment to'lash, alimentni belgilash tartib qoidalari albatta qonunda belgilab qo'yilgan. Shu alimentni eng avvalo ixtiyoriy tartibda undirilishi bor. Tomonlarni, nafaqat otalar bu yerda. Shunaqa onalar borki, o'zini farzandini tashlab ketadi hattoki. Turmush o'rtog'iga, yo'q chet elga ketaveradi, yoki bir yengil hayotni topadi-de, ana shu bolasini o'zi tashlab ketadi. Ikkita bo'lishi mumkin, uchta bo'lishi mumkin, bitta bo'lishi mumkin. Bu o'rinda aliment teng. Onalarga undiruvchi yoki unga da'vogar bo'lgan odam ota ham bo'lishi mumkin, ona ham bo'lishi mumkin. Shunday holatlar borki, amaliyotda ko'p uchraydi. Masalan, mening o'zimning hududimda erkak ayoldan aliment undirish harakatida hozir. Vaholanki ayol o'sha farzandlarini uy joy qilish uchun o'zini qarindoshlariga tashlab ketgan holatda chet elga borib ishlab keldi. U to'g'ri ma'noda ishlab keldi. U boshqacha axloq-odobdan tashqariga chiqqani yo'q. Kelgandan keyin 3-4 yil o'tgandan keyin u aliment miqdori juda ham katta bir 40 milliondan oshib ketgan aliment yig'ilgan farzandlari uchun. Orada turmush o'rtog'i borib, farzandlarni men boqyapman, xotinim chet elga ketyapti, bolalarim tashab deb aliment undirishga bir tomonlama qaror chiqartirib qo'ygan. Sud qarorini. Bu yerda o'sha yetimni haqqini yeyish naryoda tursin, o'sha lafsizlik, orsizlik ham uchrayapti. Mana keldi, shu kelin qaytib kelgandan keyin uy joy qildi haqiqatan. Uy joy qildi, uni ta'mirladi, farzandlar uchun, oila uchun sharoit yaratdi. Oila o'z o'rnidamidi u yoki ajrashganmi? Ajrim emas. Endi o'sha turmush sharoiti yashashmaydi shunchaki. Yo'q, endi masalan, xo'jayini ichkilikka rujuv qo'ygan, kelajagini ko'ra bilmagani uchun u uy joy qilish uchun chet elga ketgan. Farzandlarini o'zini qarindoshlariga tashlab ketgan, turmush o'rtog'ini emas. Orada farzandlarni olib kelib olgan va alimentga bergan xotinini. Kelguncha 40 milliondan oshib ketgan. Mana endi tasavvur qiling, u ayol kelgandan keyin uy joyini qildi, ta'mirladi, sharoitini yaratdi, keyin ishga tushdi yana, u o'zi ishlagan aslida. Bolalar uyida tarbiyachi bo'lib ishlaydi. Mehribonlik uyida. Oyligi unaqacha ko'p bo'lmaydi ularni. U endi davom ettirib farzandlarini kundalik turmush sharoiti, oziq-ovqati uchun u sharoitga to'lovlar bor. Shuning uchun ishlayapti, lekin unda aliment miqdori juda ham katta. Xo'p, to'landimiki? Endi ayoldan bu undirishi o'zi ham noto'g'ri bo'ladi. Men sudni noto'g'ri demayman. Bu adolatsizlik. U qiz har kuni telefon qiladi, har kuni keladi. Boshimni qatga uraman, endi o'zimni jonimga qasd qilib qutulib ketayman deydi. Bir qismini to'lab ham berdi. Chunki MIP undirishga tayyor turadi mana holatda. Sudni qarorini bekor qila olmayman. Sizga nisbatan aliment qo'zg'atilgan. To'lab qo'ying. Endi 40 million bu kichkina pul emas, chet elda ishlab kelib uy joy olgan, uni sharoitini yaratgan ayolga oson emas bu narsa. Aliment undirishda qonun buzilgani yo'q bu yerda. Lekin sud qaror qabul qilayotganda bir tomonlama ko'rgan bu narsani. Lekin hayotiy qonunlar buzilyapti. Hayotiy qonunlar buzilyapti. Hozir buni xotini aliment to'lashga majbur. Har oyda turmush o'rtog'i MIPga boradi, undirib ber pulimni deydi. Voqolanki kelgandan farzandlarini olib bu birga yashayapti. Farzandlar bilan birga, turmush o'rtog'i bilan birga yashamaydi, lekin har oylik to'lovini bo'lib-bo'lib bo'lsa ham to'lasin degan maqsadda er bu joyda da'vosini qo'zg'atadi. Avvallari eshitganmiz, o'sha mabodo oilada ajrim bo'ladigan bo'lsa, shu kelishmovchilik bo'ladigan bo'lsa, o'sha ota-bobolarimiz yelkasiga kostyumini tashlab, uyini ham tashlab, o'sha farzandlarga chiqib ketadigan holatlar bu yerda mas'uliyatni ayol kishi bo'lgan, qaysidir ma'noda. Mas'uliyatni bu yerda ayol kishi bo'yniga olib, o'sha sharoitini yaxshilash uchun yurgan. U butun qo'shni, o'sha atrofdagi uni bilgan, shu oilani bilganlar, u ayolni hech qachon yomonlay olmaydi. Ovozli xabarga ko'ra qanday fikrdasiz? Ovozli xabarda mana yana bir tomoni bor-da, bu oilaning munosabatlarida endi juda kengda buni masalasi, uni muammolari, qarashlar ko'p.
ko'p holatda masalan ayollarning o'zi ham boqib olaman bolamni deb farzandni olib chiqib ketadi, ajrashib ketadi-da, ana undan keyin erdan aliment talab qilishni boshlaydi. To'g'ri, qonunchilikda farzand bu aliment ayol uchun berilmaydi yoki erkak uchun berilmaydi farzand topib qolgan. Bu yerda bola uchun beriladi. Oila kodeksining 96-moddasi alimentni undirish tartib qoidalari belgilab qo'yilgan. Bundan voz kechib bo'lmaydi. Lekin bu yerda faqatgina alimentni undirish emas, katta miqdorda pul topayotgan agar turmush o'rtog'i bo'ladigan bo'lsa, balki 1 million, 2 million, 3 milliongacha aliment to'lashi mumkin. Bu qazir ma'noda bolalarni hozirgi kundagi sharoitlarni yaxshilashga yordam beradi. Lekin arzimagan oylik hisobidan aliment undiriladigan bo'lsa, buni ertak farzandlar birinchidan to'liqsiz oila tarbiya topgandan tashqari yeb icharda halovati bo'lmaydi. Kiyinishida, o'zini atrofidagi do'st birodarlarning oldida u juda ham kamsiqqin bo'lib siqilib o'sadi. Chunki yetishmovchilik oilada birinchi o'rinda bo'lib qoladi. Albatta. Bu yerda ayollarni ham mas'uliyatini oshirish kerak. Rahima opa aytdilar, mana muxtoriga aytdilar, oilaning muqaddasligi hozir umuman e'tiborga olinmay qo'ygan. Agar masalan 12 mingga yaqin aholining ichida bo'lgan bo'lsa, men umuman o'sha deputatlik faoliyatimda bu keng miqyosda juda ham ko'p odam murojaat qiladi. Lekin shu o'zimni saylangan hududimda 12 mingta bo'lgan bo'lsa, juda ko'p ajrim oilalari bor. Ajrim bo'lgan yoki ajrim yo'qolsa turgan, lekin yoshlarga o'qtirib bo'lmaydi, xo'p deb chiqib ketadi, ketgandan keyin unga farqi yo'q. U o'sha yengil hayot topib olgan. Yo'q, xotinim bilan yashamayman, yoki men erim bilan yashamayman. Qaysidir tomon oilani tiklashga harakat qiladi. Qaysidir tomonga farqi yo'q. Alimentimni undirdim. Mana hattoki o'sha maqsad o'sha 2 yoshgacha bo'lgan bolada onani parvarishi uchun 3 yoshgacha bo'lgan bolalarga odadan ona parvarishi uchun ham alohida pul to'lanadi. U katta miqdor emas, 200 ming, 300 minggacha belgilab berishi mumkin. Daromadidan kelib chiqqan holda aliment to'lovchini. Lekin u nima beradi? Baribir bolani bir qazir ehtiyoji uchun hech narsa bo'lmaydi, lekin oilalar bar bizirib ketadi. Bu yerda to'liqsiz oila borgan sari soni oshib boraveradi naqo holatda. Rahmat fikrlar uchun. Menimcha hammasi oiladan, o'sha tarbiyadan boshlanadi. Mas'uliyat ham, o'sha farzandni kelajakdagi oilasiga bo'lgan munosabat ham. Bugungi kunda o'sha mustahkam oilasiga ega bo'lgan va bir necha yillardan beri mahalla faoli bo'lib, mana ishlab kelayotgan opamiz borlar. Ularga yuzlanmoqchi edim. Fikringiz qanday mana Farida opa, ovozli murojaatni eshitdingiz? Assalomu alaykum. Bu juda ham bir mavzu ko'tarilganki, juda ham bir kerakli mavzuni bilaman. Chunki aliment berayotgan bu yigitlarimiz avvalo o'ylanayotganda shu o'zini burchini bilib o'ylansa yaxshi bo'lar edi. Alimentga arzimagan pul bergan bilan u ta'minot nimaga yetadi? Nimaga yetadi? U qiz bechora chiqib ketdi bu uydan. Chiqib ketdi, avvalo uyida qoldi. Yana o'ylanaveradi. Qani bularga huquq? Bu o'ylanaveradi, joyi bor, tayyor. U qiz nima bo'ladi? Ota onasini uyiga boradi. Ketida bolasini yetaklab boradi. Bu bergan alimenti nimaga yetadi? Mana shu ijrochilar o'tiradi. Ijrochilar nima uchun shu oylik oshadi? Oshganda alimentni oshirishmaydi. Turaveradi o'sha narxda. Qachonki borib ko'tarib, voy, bunaqa qilgin desangiz, azgina ko'tariladi, yana to'xtab qoladi. Shuni azgina ijrochilar ham qiziqib, shu oylik ko'tarilyapti. Shuni pulini azgina, lekin u ham hech nima bo'lmaydi. Hech nima bo'lmaydi bu bola uchun. Nima uchun? Ras ajrashdimi? Uy olib ber. Erkakmisan, uy vatanlik qilganda ana inakin yashayaversin o'sha yerda. A bu bechora ko'cha yuradi. Kerak bo'lsa kvartiraga chiqib ketadi. Men juda ham ko'rdim. Yaqinda 5 oylik kelin ajrashyapti. Shoshib pishib to'y bo'lgan. Mana mana shu karantinda endi yo'q, men yashamayman. Nima uchun yashamaysan? Nimaga o'ylanding? Ayol ikki qat kelin. Nima qilish kerak? Av ona ota qaqa qaraydi. Bu vijdon odami bo'lish kerak-ku. U institutda o'qigan qiz, oliy ma'lumotli qiz, endi tushunmovchilik hamma joyda bor. Kim tekis hayot kechirgan? Hammamizda bo'ladi. Suv loyqalanadi, keyin tinadi. Ungacha ota-ona mas'ul bo'lib turish kerak unga. Lekin bizda bunaqa narsa yo'q. Eshikdan borib yalinib olib berishadi-da, o'g'ilga bergandan keyin o'g'il hukmdor. Men hal qilaman hayotimni. Qachondan hayotingni hal qilaman? Qolganlar tomoshabin. Oilalarda tomoshabin, men bilmayman, o'g'lim qiladi. Odamning vijdoni Allohning oldida nima degan javob beradi? Yetim yana bittaga ko'payyapti-ku bunda-ku. Bu yetimni haqqini yeyursa, bu erkaklarimiz ertaga boshqasini olyapti. Bitta bola shunaqa bo'lgan, bittasini qo'ygandan keyin ikkinchini o'ylan. Ikkinchisi ham ikkita bola bilan chiqib ketdi. Ularni vatani qani? Agar shu
aile ajratayotgan erkeklerimizga davlat shunga uy olib bergin deb bo'yniga ilib qo'ygan deydi. Ajrim kamayardi. Qo'rqardi o'sha olib bergandan. Bu azimaga 2000 3000 pul bilan 200 300 pul bilan qutilyapti, qo'yibdi. Nega? Endi bu bezvatan bo'lib yurish kerak. Bola tentirab yurish kerak. Shuning uchun ham avvallari o'sha mahr berilardi. Mahrda o'sha erkeklarimiz uy juda ham qimmatbaho bo'lgan. Aytayotganim men eshitayotganim yo'q. Uy o'sha yerda qolyapti. Yana nima qiladi? Sud olib kirib kirgazib qo'yadi. 6-7 oyda kirgazib qo'yadi, shu yerda yashagin. Endi yashamagan uyda qanaqa yashaydi? Yana ham muammolar chegaralashib ketadi. Bilib turibdi davlatimiz shu narsani. Qanaqa qilib ajrab ketgan uydan anta xotinni olib kelib qo'ygan bo'lishi mumkin. Betga buni qo'yadimi? Axir o'zi chiqib ketadi. Majbur bo'ladi u. Yashamaydi o'tdi. Azob oqibat. Ras u ajrashdingmi? Ober bitta vatan uyini ober. Bolangni vatanli qilgin. Erkak bo'lsang, bunaqa nomardlik qilish kerak emas hayotimizda. Nimcha bunaqalar ko'payib ketdi. Chunki mas'uliyatimiz kam, ularga beradigan jazoimiz kam. Shuning uchun ular ko'payib ketdi. Rahmat fikrlaringiz. Rahmat. Shuni qo'shimcha qilmoqchi edim. Aynan bularning gaplaridan kelib chiqqan holatda yana bitta holat aynan meni hududimda ro'y beryapti. Mana bir fuqaroyim deymiz, shu hududimda yashaydigan faqat Toshkent shahri tumaniga, men Qibraydan saylangan bo'lsam, Toshkent shahri tumanida turmushga chiqqan bir 13-14 yil bo'lib qoldi. 3ta farzandimdan ajrashib kelgan, 1 yildan oshdi. U juda ham bir badavlat oilaga tushgan, uni ko'pchilik taniydi atrofda. Uni qo'sha-qo'sha qasr uylari yoki qo'sha-qo'sha zamonaviy avtomobillari bor, lekin kelishmovchilik, qanaqadir ayblar qo'yilgan, turmushda ikkinchi ayol paydo bo'lgan. Boshqa ayollar ham bor, undan farzandi ham bor, lekin bu bar dars ketdi oila. Shu oila ajrashib ketdi, 3ta farzandidan uyiga qaytib kelgan. Endi juda bir yugur-yugurimdan sud tartibida belgilatib, uni bitta ko'p qavatli uydan bitta kvartirasini olib berishdi, yashash huquqi bilan faqat unda. Aliment belgilangan, lekin u boy odamdan belgilangan aliment hozircha farroshni oyligini 3dan 1 qismi. Aynan mana shu holat ovozga. 3ta farzand uchun ajratilgan. Hattoki ko'rgani kelganda bitta olmani, bir dona olma ko'tarib kelib, 3ta bolamga bo'lib beradi deydi. Bu izdevatelstvo deydi, ruschasiga qarab aytganda, bu nima xo'rlashmi? Qaysi ma'noda hech bir tasavvur qila olmayman. U birinchidan boy. Mana boyligi ko'payaversa, uni boyligini chegarasi angringacha boradi-da, uni hududidagi ishlab chiqarishlarni. Shunaqa bir yig'lab chiqadi oldimga, nima qilaman deydi. Farzandlarini olib qo'ydi, 1 yil davomida farzandlarini olib qo'ydi. Aldab-aldab olib ketib, o'ziniki qilib oldi-da, ajrim bo'lganda farzandini o'ziga belgilatib olgan ekan qarorda. Bu ayol farzandsiz ham qolib ketdi. Endi tasavvur qiling, sudma-sud yurish. Sudgacha murojaat qildik. Haqiqatan men o'zim ham azgina xolis bir yondash haqida deputatlik so'rovini berganimda sud adil qaror qildi. Rahmat sudga. Farzandini olib berish haqida. Lekin bu narsa yanvar-fevral oylarida bo'layotgan bo'lsa, mana yoz tugayapti. Hali farzand qo'liga kelgani yo'q. Chunki bu apellyatsiya beradi, muddatini cho'zadi, yo boshqa qiladi deb hali farzandlari bu yerda farzandlar sarson. Farzandlarda xohish tanlov imkoniyati yo'q. Eng kattasi u ham aqli kirib qolganda, masalan, unga boshqacha gapirishar ekan. Onang men bilan yashash xohlamadi. U borar ekanda, ona agar ota bilan yashamaydigan bo'lsangiz, bunda men ham bu uyda turmayman dedi. Ikkita kichkinasi hali bir tanlash huquqi yo'q, lekin borgisi keladi onasiga. Mana bugun sud bo'ladi, qo'shib yana qayta sud bor bugunda, aynan bugunga belgilangan ekan shu. Qarangki, qanchalik ota mas'uliyati. Mayli, imkoniyati bo'la turib, lekin 3talab 4talab xotinini eplab o'tirganlar bor, masalan, shariy nikohda bo'lsa ham. Oilasi yo'q, bitta ayolni oilali qilib farzandlarini boqib o'tirgan erkaklar bor. Mayli, xo'p, ko'yning tusabdi boshqa, masalan, ayollarda. Nimaga bu asosiy qonuniy xotiningni 3ta farzanding bor. Ertangi bolalar maktabi bitiradi kattasi. Azgina otadan mas'uliyat, azgina oriyat bo'lish kerak-ku. Masalan, oilasida o'sha katta otasi bo'lmagan bilan onasi bor, uni opasi bor. Juda ham badavlat, ular hech narsadan zoriqmaydi, lekin qani bu oilani muqaddasligi? Farzandlar bu yerda sarson hozir. Rahmat. Qariganda otalar qidirib keladi farzandini kelgan. Shu holatda mana bu o'g'lim bor, qizim bor deb qaytardi dunyo demoqchisiz. Ha, keyin to'yning oldida tayyor turishadi. Kechirasizlar. Ha, shunaqalar bor. Kechirasizlar. Shu holatda mahallalarda ko'ryapmiz-da. Qo'sh xotinliklarni, 3ta xotinliklarni vaqt soati yetib, vaqt soati yetib bandalikni bajo keltirgandan keyin o'rtadagi janjalni ko'rsangiz, eng yomoni mana bu yerda talash, mayit talash bo'ladi. Buni oralariga tushirib qancha-qancha ishlarni boshida bo'ldik, ko'rdik. Shuning uchun men o'ylayman, o'sha bittasi bilan qo'sha qarsin ekan. U alimentgacha yetib borish kerak emas aslida o'zi. Erkakmisan? Bo'yningga olgin shu mas'uliyatni. Lavzing bor, oriyating bor. Yo, ertaga u dunyoga borganda nima deydi? Hozir bu dunyoda mazza qilib yashar. U dunyoga hech qachon birovni ko'z yoshi birovni baxtli qilmagan.
21 yildan beri rais bo'ladigan bo'lsam, qanchalarini ko'rdik, xor zor bo'lganlarni ko'rdik. Vaqt eng adil hakam, vaqt o'zini ko'rsatadi. Shuning uchun men o'ylayman, bu yerda hammamiz mas'ulmiz. Tomoshabin bo'lib turishimiz kerak emas. Agar shu mahallalarda o'sha mahalla raislari, mana bularga o'xshagan, Fardapomga o'xshagan faollar har doim tushuntirishlarni olib boriladigan bo'lsa, mahallada qattiqroq tursa mahallaning raisi, uncha muncha ajrimlar bo'lmaydi. Ko'ryapmiz, ko'p mahallalarda shu ishlar yo'lga qo'yilgan. Rahmat fikrlar uchun. Tashakkur. Bu yerda o'sha bir necha yillik tajribalarga ega Nodira opa, Zumrad opa ham ishtirok etyaptilar. Xush kelibsiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Studiyamizda xush ko'rdik. Mana yuqorida bir qancha fikrlar bo'ldi. Sizning fikringiz qanday mavzu yuzasidan? Jurnalistlar Zumrad opa farzandini shu uylayman deb qizni uyiga sovchi bo'lib borgan ota-ona shu o'g'lini shu oilaga tayyorligini bilib borish kerak. Chunki oila qurgandan keyin bu qiz menga to'g'ri kelmadi. Hatto bir ikkita farzandli bo'lganda ham bu qiz menga to'g'ri kelmadi. Bir ikkita farzandli bo'lguncha sen qattiqroq o'ylamaysanmi? Endi sen nima o'zgartirib berish mumkin? Sen yordam ber, seni xohlaganingdek bo'lish uchun shu ayolga sharoit yaratib ber. Meni bir tanishim o'qimishli, oilasi ham juda ham yaxshi, moddiy tomonlama juda buyuk odamlar. Har tomonlama buyuk. Lekin kelinni olgan, viloyatdan olgan, qishloqqa. O'zining ustida ishlamaydi. Ikkita farzandi bor. Lekin yaxshigina chet el kompaniyasida ishlaydi. Lekin o'sha kompaniyadan oladigan oyligini ko'rsatmasdan xotini bilan ajrashib, bitta bog'chada oddiy qorovullikda olganda, shu bog'chadagi puldan ikkala bolaga aliment ajratyapti hozir. Bu bog'chadagi qorovullikni pulidan ajratilgan aliment hech qaysi bir tomonini ta'minlamasa kerak. Hech narsani ta'minlamaydi. Lekin o'sha shu bog'chadan aliment ajratib turgan erkakni agar ori nomusi bo'lsa, o'sha ota-onasi yaxshi tarbiyalagan bo'lsa, mana shu bog'chadagi ishga kirmaydi o'sha bola. O'sha ishlayotib turgan joydagi oyligini bolalarga beradi. I ota-ona aytadi: "Bolam, sen ikkita farzandga ajrashib ketganingda ham u seni qoning, joning. Sen bu bolani to'liq bo'yningga ol, keyin boshqasiga uylan" deb aytish kerak ota-ona. Agar ota-ona bolaga yaxshi tarbiya bermabdimi, u oila tanazzulga uchraydi. Hech qachonda bu go'daklarda g'amini yemaydi. Kattalarda o'y fikri juda uzoqqa borish kerak. Lekin hozir kattalarimiz ham kalta fahmlik qilyapti, kalta o'ylik qilyapti. Kichkina o'sha go'daklar norasidalarda haqidan qo'rqmayapti. Aslida gunoh ularning ham bo'yniga tushib qoladi. Ularning bo'yniga tushyapti. Yana bir narsa, shu shunday yigitlarimiz bor, oilani joyiga qo'yib qo'ygan, ota-onaning hurmatini joyiga qo'yib qo'ygan. Hatto farzandlarni kelajagi uchun 2 yoshligidan shunaqangi yaxshi nimalarga, mutaxassislarga berib, bolalarini nutqini chiqarib turganlar bor. Ularga tasanno aytasiz. Yana shundaylar borki, ichib ota-onani ham, xotinni ham, bolani ham xo'rlab yurgan. Hatto o'sha bolaga aliment berishni ham xohlamaganlar bor. Xotin bechara chet ellarga borib ishlab keladi. Shu birim ikki bo'lsin, farzandlarim katta bo'lyapti. Xudoli bo'laman. Yana ayol kishi aybdor. Rahmat fikrlar uchun. Nodira opa, marhamat, ovozli murojaatni eshitdingiz. Assalomu alaykum. Fikringizni bildirmoqchi edim. Rahmat. Mana qarang, muborak hadislarda aytiladiki, kim yetimni haqqini, yetimni boshini silasa, Muhammad sallallohu alayhi vasallamga qo'shni bo'lar ekan chin dunyoda. Hozir mana ikki xil fikr ketdi, har biriga misol bor. Lekin bizni mana hammamiz ko'rgan o'sha G'afur G'ulomni shun bolasi ekranlashtirilgan, shun bola boyi ular darajada asabiylashtiradi. Va shunda haydavoringlar deganda, ali boyota yetimni haqqi chirigan bo'lsa ham haqqi beriladi olma shu qopda. Yetimni haqqidan qo'rqing deb oqsoqollar gapirishadi va o'sha quloqqa olinadi. Endi yetimni haqqidan qo'rqadiganlar ham bor, qo'rqmaydiganlar ham bor. Men har ikkisiga misol keltirishim mumkin. Yana bir ali
badiy asarga murojaat qiladigan bo'lsak, O'kitamxon Domlajonova degan faylasuf olimi opamiz borlar, ilgari ham kitob yozganlar, hozir yana bir 80 yoshdan oshganlari uchun 80dan 180 degan kitob yozdilar, so'z bosi yozish iltimos qildilar, o'qidim. Bir 5-6 qator narsa ekan, shunday yozganlar. Buvimning qo'shnilari bo'lar edi. Qo'shnilari demak qandaydir bir kasallik bilan vafot etgan va u yerda qolgan bolachalarni uka bo'lmiş, ayolni ukasi tog'a bo'lmiş, uydagi narsalar bilan farzandlarini o'zini uyga olib ketdi. Narsalar bilan. Endi mana shu narsalar ichida 2-3 qop mol tappisi bor, mehnat qilingan yoqilg'i, qimmatbaho. Uni alohida bir yoli tepaga tomga qo'yib qo'yishar ekan. Bir kuni tog'a bo'lmiş uyga kirib kelsalar, hali ayollari qo'llarida 2-3 ta tappi bilan uyda yo'q ekan-da. Nimaga kerak bo'ldi tappa? A kiris suv ichishga kiryudim. Juda qulay ekan. Ilgari ham oluvdingmi? Ha, oluvdim. Nechta oluvding? 3 ta. Har 3-tasiga 10 tiyindan. Olgin qopni tagiga tashab qo'ygan. Qarang, shu yetim bolalar bu tog'ani qaramog'ida. Suvi bir, noni bir, shunda ham ularning haqqini ustun qo'yganlar. Qarang, shunchalar tarbiya, yetimni haqqidan qo'rqishi demek ilgari, lekin bugün ham bor. Men hayotiy misol keltirishim mumkin. En ismli ayol opaxonimiz vaqti soati keldi, peshona ekan, farzandlar ajrashdi, bir o'g'il bolacha kelin tomonga ketdi. O'g'illari bo'lmuş, shartli ravishda aytaylik 1 million so'm moyini oladi. Bular borib ijtimoiy ta'minotga borganlarda eng katta foizi mana shu hali bolamga ajrating deganlar. U odam qo'rqgan, bu qanaqasi? Haligi naqaga mumkin emas-ku deb. Shunda endi bular shunday ish qilganlarki, mana buvijon bo'lmiş. Bu o'g'illi eng katta oyligini ajratishga rozilik bildirdi yozma ravishda va undan tashqari har oyda o'sha tegishli kiyim kechak oziq-ovqat bilan ta'minlaydi. Chunki bizning qonimiz biz hech qachon tashlab qo'ymaymiz. Ertaga o'qitamiz. Kiyim kechaklar uni teskarisini ham ko'rdim. Shu yaqin o'rtada sud jarayoni bo'ldi. Bir ayol o'zi tijorat olamini ayoli emasdi, majbur bo'lib shu oilaviy turmush qilib, tijorat qildi. Olingan do'konlar, olingan ubular er tomondan bular aytganda hali kayfsapo ishlamadi, zo'ravon va ayol chet elga ketishga majbur bo'ldi. Negadir ba'zi bir erkaklarimiz, ba'zi bir bizi yurtdoshlarimiz o'ylaydiki, chet elga ketdi, bu bo'ldi ayni deganga. Yo'q. 20 soatlab ishlagan ayollarni bilaman, kechasi kunduzi ularni hammasini bir safga qo'shib bo'lmaydi. Xuddi erkaklarimizni bir safga, albatta oilasi, farzandi, diguchi, dilini, jonini beruvchi yigit erkaklarimiz tan olishimiz kerak. Va bu ayol o'sha u yoqda ishlab yurganda 3 yil davomida berilmagan. U do'konlarini boy berdi, pullarini boy berdi. Yetmaganiga alimentga bersa bir 20 million nari beri. Yigit invalidman deb hujjat olib borgan. Endi qiz ham ahmoq emas. Taftish qilamiz, bo'pti, soppa-sop mushtim zo'r yigit edi bu yigit. Advokat ketgan borib tekshiringchi, u yetib borgan darroq ali hujjatini oldi. Chunki ildizi bilinadi. Qarang, invalidlikka solib o'zini mana jigarini yo o'zi ishlamaydi, ayolni qurti bo'ldi, yetmaganiga o'sha farzandini pulini bermaslik uchun hujjat qildi va tegi ochilishdan qo'rqib. Aynan mana shu hujjat tayyorlayotganlar haqida reklamadan so'ng fikr yuritamiz. Yaxshi bo'lar, yaxshi bo'lar. Va biz ta'kidlab o'tishimiz kerak, aynan tashrif yurgan mehmonlarimizda aynan mavzu yuzasidan nafaqat ovozli xabarga aloqador, balki o'zlarining hayotda ko'rgan misollari orqali fikrlarini bildirishyapti. Bu albatta maqsadga muvofiq, biz esa ayni fursat reklamaga e'tibor qaratamiz. Aziz dil tomoshabinlar, siz Gap chiqdi tok shousini tomosha qilyapsiz va dasturimiz jonli efirda ekanligini inobatga olgan holda siz ham fikr va mulohazalarni bemalol taqdim etishingiz mumkin. Va shu o'rinda bir jihatni ta'kidlab o'tmoqchi edim. Mana yuqorida fikrlar bildirildi, faqatgina o'sha erkaklar tarafga toshildi. Lekin ajrimlar masalasida ayollar aybdor bo'lgan vaziyat. To'g'ri, hozir
Koydingiz keling undan oldin telegram manzilimizga muxlislarimiz faqatgina o'sha erkaklar tarafga tosh otildi. Lekin ajrimlar masalasida ayollar aybdor bo'lgan vaziyatlar ham ko'chmaydi. To'g'ri, hozir pastli ma'lumot qo'ydan beri aliment bermaydi. Arzimagan summa 150 ming so'm oylik maoshini ko'rsatgan. Hozirgacha bu shuncha yildan beri 6 millionlik summaga aylandi. Hatto shuni o'ylab ham ko'rmaydi. Bu ham yetimning haqqimi? Iltimos, ekspertlarimiz shu haqida nima maslahat berishadi degan umiddaman. Kibriyo opa, ko'rsatuvingizni qoldirmay ko'rib boramiz debdilar. Albatta fikrlarni inobatga olgan holda mutaxassislar fikr bildirishadi degan umiddamiz va bizda navbatdagi ismimiz bor. Aynan mavzu yuzasidan bizga onlayn tarzda yetib kelgan xabar. Assalomu alaykum. Ajrashganda faqatgina erkak kishi sabab bo'lmaydi. Bilasizmi, men ham ajrashganman, lekin men ajrashmaslik uchun qo'limdan nima kelsa hamma harakatni qilganman. Ayolim va uning ota-onasi ahmoqligi uchun ba'zi ajrimlar ham kelib chiqadi. Menda shunday bo'lgan degan fikrni bildirib o'tganlar. Yana bir kuzatuvchimiz. O'sha yana o'sha muxlisimiz davom ettirganlar. Men 13-15 marta borganman, harakat qilganman ajrashmaslikka, lekin ona bo'lib ayolim ham o'ylab ko'rmadi. Bir bola o'rtada yetim bo'ldi. Bolani menga ham bermadi. Qizim uchun butun dunyoyimni beraman. Uni tashlab qo'ymayman degan fikrlarni ham yubordi. Mana shunday mas'uliyatli otalarimiz ham bor. Biz bundan albatta quvonamiz, lekin oilaning javoban aynan ayollarda ham mana shunaqa mas'uliyat bo'lganida edi. Balki ayrim ajrimlarning oldi olingan bo'larmidi. Endi shunaqa ba'zi oilalarda unday, ba'zi oilalarda bunday. Va biz aliment masalasiga yana qaytamiz va mutaxassislarga yuzlanmoqchimiz. Albatta, Yunusobod tumanida o'sha xotin-qizlar masalalari bo'yicha katta inspektorlarimiz ishtirok etishyapti. Aynan mana shunday holatga juda ham ko'p duch kelishgan Hilol opa, Eleonora opa bizga aynan mana shu holatlarning oqibatlari, umuman mana shu alimentni kamaytirib ko'rsatganlarga qonunda qanday jazo bor, shular haqida batafsil to'xtalsangiz. Bor oila qurish nimadan maqsad? Bu ajrashish yoki 28-chi moddasi bilan o'sha jinoyatga qo'l urishmoqda bular. Bularga esa jinoyat kodeksida 2 yildan 3 yilgacha axloq tuzatish ishlari yoki 2 yildan 3 yilgacha ozodlikdan mahrum qilishgacha jazo qo'llanishi mumkin. Shunday vaziyatlarda javobgarlikka tortilgan insonlar bormi? Bor bizda. Faoliyatingizda misol. Ha, faoliyatimizda bor. Lekin o'shalar kelib, o'sha jazosini o'tab kelganidan keyin ko'pchiligi o'sha oilasiga qaytib, o'sha oila qanaqa muqaddasligini anglab yetib, o'sha yerda qanaqadir yarashib ketgan. Bizani o'zimizni ish faoliyatimizda juda ko'p uchraydi. O'sha ajrimga tayyorlaganlarga o'sha belgilangan jazolar, shunday bir jazo o'tayotganlar bormi? Bor, jazo bizda ular ro'yxatda turadi. Har oy o'sha axloq tuzatish ishlari suhbatlar olib boriladi. Ular qanchalik ogohlantirish beriladi? Ogoh birinchi marotaba ogohlantirish beriladi, jarima to'lanadi. Uje yana takroran bo'lsa, uje ozodlikdan mahrum qilishgacha bo'lgan jazo qo'llaniladi. Rahmat fikrlar uchun. Aynan mutaxassislarning fikri bu borada ko'rsatuvimizda alohida o'ringa ega tarzda taqdim etildi va yana bir jihatga to'xtalib o'tishimiz kerak. Biz psixologga yuzlanmoqchi edik. Masalan, qanday holatlarda erkaklar mas'uliyatdan qochadi? Mana guvoh bo'lamiz ko'p holatlarda yangi oila qursa ular o'sha buguni bilan yashashga odatlanishadi va o'tmishiga, o'zining o'tmishiga ko'z yumadi. Mayli, ayol-ku uning o'tmishidir, lekin farzandlar, uning farzandi-ku, to'g'ri? U kelajak. Bu holatlarda aynan psixologik nuqtai nazardan qanday fikrlar bildira olasiz? Assalomu alaykum. Yildan yilga oila institutini mustahkam saqlab qolish qiyinlashib boryapti, chunki ayol-ku uning o'tmishidir, lekin farzandlar, u kelajak. Bu holatlarda erkak kishida ham 50%, ayol kishida ham 50% o'sha oilaga boryapti. Chunki mas'uliyat hissi yo'qligi sababli. Munosabatlarda har doim 50-50% hisoblanadi. Mas'uliyat va javobgarlik, ya'ni erkak kishida ham 50%, ayol kishida ham 50% o'sha oilaga bo'lgan mas'uliyat, farzandlarga bo'lgan mas'uliyat. Erkaklar tomonidan nima uchun mas'uliyatni his qilmaslik? Birinchi o'rinda oilaga tayyormaslik. Ya'ni masalan, kimdirga bilan bilimi yo'qligidan-da, masalan, bilmaydigan narsasi
haqida siz unga nima deya olmaysiz, deymi? Oshni tayyorlashni bilmaydigan odamga osh tayyorlagin deya olmaysiz. Xuddi shunaqa oila haqida bilimlari bo'lmagan, uni qanaqa yuritishi, mas'uliyati haqida tushunchalari bo'lmagan yetarlicha insonlarda shunaqa holatlar bo'ladi. Umuman ajrim masalasi ikkita partnyori moyillik darajasi bilan belgilanadi-da. Xuddi shu muammo boshqa bir insonlarda bo'lsa, shunga o'xshash muammo ular ajrashmasligi mumkin, chunki ularda moyillik bo'lmaydi. İnsonlarda ajrashishga moyillik bo'lganda, ular oilani saqlashga harakat qilishmaydi. Bu nimaga bog'liq? Bu qanchadir darajada genetik xislatlarga ham bog'liq, ya'ni voz kechilganlar programmasi ishlaydi. Bazen. Aynen şu halatı erkeklerde kançalik, bana ayollarda koprak şu mayillik boladım yoxud erkeklerde boladım. 50-50 genetikasiga bağlı. Mesela erkeğine genetikası da maşaqa vazgeçilgenlik programması işlesi uyam kaçandır vazgeçedi farzlandıdan. Bazen bunda ikide halat boladı. Yok ki ben bunaqa taqdiri tanlamayimandim uzu da küçü topib chiqib ketadi. Men boshqacha yashayman degan programma bilan yoki xuddi o'sha narsani takrorlaydi. O'zi bilmagan holda farzandidan voz kechadi. Bu alimenti to'lamaslik ham qaysidir ma'noda shunga kiradi. Muammoning zamiri qayerda deysiz? İnsonlarning psixologiyasi, ya'ni bizi hozirgi etilayotgan narsalar natijada bu ajrim, aliment to'lamaslik. Uni oldindan hal qilsak ancha yaxshi bo'ladi. Ya'ni yoshlarni oilaga tayyorgarlik darajasi ustida ishlash kerak. Erkak va ayolni oilaga tayyorlash, mas'uliyatini his qilish, oilani. Boya aytganlardek, masalan, uy joy masalasini bo'yniga ilsa balkim ajrashmasmikin deb juda yaxshi fikr etdilar. Shuni his qilishdi, his qilmaslik, his qilinmayotgani uchun ham oson ajrim bo'lib ketadi. Lekin bunda eng achinarli tomoni erkak oila qurib ketadi, ayol ham taqdiri bor o'ziga yarasha. O'rnida farzand. Farzandlar eng og'ir zarba oladigan obyekt farzand hisoblanadi. Farzandlarda har doim ruhan aybdorlik hissi ota-onasi ajrashgan uchun. Ota ham kerak, ona ham kerak. Ha, men ko'p ishlaganman o'smirlar bilan. Ota-onasi ajrashib ketgan, xulqida og'ishliklar. Ko'p shu bilan ishlaganmiz, u bolalarni gapirayotgan ichidagi dardini eshitsiz, shu ota-onasini chaqirib kelib, yaxshilab ular alamzada bo'lib qolishadi. Ko'p statistik ma'lumotlarga ko'ra ham shunday ekan, ajrashgan o'sha oilalarning farzandlarida alamzadalik o'sha hissi nihoyatda yuqori bo'lar ekan va ko'plab o'sha qaysidir ma'noda yomon yo'llarga kirish holatlari ham bo'lar ekan. Alamini o'sha narsa bilan o'sha ota-onasiga qaysidir ma'noda ko'rsatish uchun. Aliment to'lamaganlarda shunday holat kuzatiladi-da. Bir tanishim umuman aliment olmasdan o'g'lini voyaga yetkazgan. 26 yoshda o'g'lini uylantirdi. Bu bir kun ham bir marta ham aliment olmagan. Chunki turmush o'rtog'i uylanib ketgan, boshqa qilgan, boshqa farzandni ko'rgan, xabar olmagan, pul to'lamagan. Shu bolani bitta o'zi oqib o'qtirib uylantirdi. To'g'ri, endi kam ko'stini yopdi, boshqa qildi. Kerakli tarbiyani bergan, lekin otaniki berish kerak bo'lgan tarbiyani balki ona bera olmagandir. Shu farzand uylangandan keyin otaning ahamiyati. Uylangandan keyin bu farzand juda ham o'zgardi. Birinchidan u otasini nima qilib berib qo'ydi dedi. Masalan, tanishim bo'lgani uchun xuddi otasiga o'xshab yonida turdik to'yda. Birodan kam qilmasdan, endi ortiqcha dabdabasiz, lekin har qalda orzu havosimdan to'yni qilib berishga bosh bo'lib turdim-da, lekin u otam nima qilib bergan shu paytgacha? Otasi keldi to'y kuni. Lekin uylangandan keyin 1-2 oy o'tmasdan u bola o'zgardi. Hatto onasi, hozir onasi birga yashamaydi, onasi chiqib ketdi uydan. Bittagina onasi xotinini qo'lga ola olmagandan keyin onasi chiqib ketdi. Farzandni ta'sirini ko'rsatyapti bu. Farzandimi, mayli bu shu bolasi yetim bo'lmasin dedi. Mana farzandi 1 yoshga to'ladigan ahvolda, lekin onasi 4-5 oydan beri boshqa joyda yashaydi borib. Shu oila buzilib ketmasin, kelinim shunaqa chiqdi-ku degan maqsadda. Ona otani tarbiyasini bera olmadim deb o'zini kamsitayapti. Masalan, o'zidan ayblayapti. Lekin u yomon tarbiya bermagan. Bola xudbin bo'lib o'sgan. Men o'zim oyoqqa turdim, men o'zim qildim. Onasi birga qilganmiz ko'rsa, mayli birga qilgandirmiz. Men otamdan nima ko'rdim yoki siz aybdorsiz. Men bolam sog'lom o'sishini xohlayman, sog'lom tug'ilishini xohlaymandan boshlagan bola oxiri ona chiqib ketgan uydan.
Ana şuna kalatla var. Bu, nafaqat bu alimenti undirish boshqa. Uni juda sabablari ko'p. Oilani qanaqangi nosog'lom farzand bo'lib voyaga yetishiga olib keladi bu narsa. Bu kabi vaziyatlar nafaqat bugun, bir necha yillar keyin ham o'z ta'sirini ko'rsatayotganligidan dalolat. Mana yuqorida aytib o'tilgan misol. Ajrashayotgan o'sha oila a'zolari, ayol va er, ertangi kelajak, eng muhim o'sha farzandlar taqdirini o'ylab ko'rishlari kerak. Shahlo opaga yuzlanmoqchi edim. Siz ko'p ayollar bilan ishlaysiz, kasbiy nuqtai nazardan. Albatta o'sha uzoq muddat jarayon ular bilan ishlash jarayonida ular dardini aytib qolishadi. Menimcha shunday holatda o'sha ajrashgan ayollarning dardini eshitib qanday bir fikrlarni bildira olasiz? Assalomu alaykum. Bizda ko'p bunaqa holatlar bo'ladi. Ayollarimizga murojaat qilishadi. Mana men bitta o'zim boqyapman, farzandimmi? O'zim hamma narsa o'zim. Farzandim hozir mana qilib bo'yapti, egoist bo'lib qoladi farzand. Bular aytganlarda ayollarimizga ko'proq mashi boya aytganlarda 50 yillik mas'ul farzandni ham tarbiyasiga erkak kishi ham bu narsani mas'ulligini tan olishi kerak. Shariatimizda ham boya tepada aytib o'tganlarda mas'ulligini tan olishi kerak. Keyin ko'p hozirgi biz tengimizdagi ayollar farzandlariga qilib berishyapti hamma narsa. Bu eng katta xato. Men o'zim qiynaldim, farzandlarim qiynalmasin degan ma'noda. Farzandim qiynalmasin degan maqsadda. Bular hamma narsani o'zligisi yaratib berishyapti. Farzand bundan keyin qiynalmagandan keyin qanaqa bu qiyinchilik oilaga ham qadri ham bo'lmaydi ular. Qadri ham bo'lmaydi. Oilani mas'uliyatini bo'yniga ham ola olmaydi. Na onani, na xotinni, na bola boqa olmaydi ular. Bizda shunaqa ayollar bor, aqlli, ham oilasini ushab qolgan. Nima bo'lib o'tgan taqdirda ham erkaga ikkinchi ayol olsa ham shuni bildirmay, shunaqa ayollarni ko'p uchratdim. Nihoyatda sabrli. Juda ham sabrli. Ham shu o'rinda otani mas'ulligini katta qilib ko'rsatadi. Otasi azgina olmami, yo narsa olib kelsa, mana adin qilib beryapti. Mana adin mamna qilib berdi. Onaga ham bog'liq, oiladagi muhit. Albatta. Shuning uchun farzandlarimizni to'g'ri tarbiya topishdi, menimcha ayollar ham erkaklar to'g'ri pul topib olib keladi, lekin onalar to'g'ri yo'l ko'rsatishi kerak. Mana hozir bitta yaqinda ko'rdik yoshlarni ishini. Kelin 19 yosh, bola 21 yosh. Dabdaba bilan to'y qilib berishgan. Juda ham bola qiynalmayapti. Yaxshi, juda ham. Menga yoqmadi bu kelin, ketsin. Bola 5 oylik homilasida. Uyummidi, boshqasini bir pasta xarid qilib olinadi. Doktor, bola yaxshi o'smayapti, u yoq bu yoq deyishgan. Bu kelin kasal. Kattalar nimaga bunaqa hali bola tug'ilmagan, mas'ulligini bo'yniga olib shuni doktorga qaratish kerak. Yosh u 19 yosh, eng nihol o'sib kelayotgan farzand. U tomonni ham eshitdik, bu tomonni ham eshitdik. Bu ota-onalarga ham bog'liq-da. To'g'ri aytasiz. Shu o'rinda o'sha oila qurilgandan keyin bo'ldi, hayotini qilib berdim, hamma burchimni bajardim. Endi o'zi yo'lini topsin deydigan ota-onalar ham xushyor bo'lishi kerak. Yo'q. Bunaqa emas, bunaqa. Sen to'g'ri yo'ldan ketmayapsan. Bu farzand meni qonimdan o'tgan farzandim, nabiram bo'ladi. Hattoki o'sha siz aytayotgan muammoli vaziyatda homiladagi bolada ham hattoki o'ziga xos ta'sirlar bo'lishi mumkin. Hali tug'ilmagan bolada. To'g'ri. Agar shular qiynalib azgina mana ko'p qiyin ahvolda o'sgan farzandlar qanaqa mosh qadrlaydigan, qadrlaydi ular ota-onasini, qiynalib pul top keladi ayolini, o'shalarning uyida mehr bor. Ko'raman-da shunaqa farzandlarni tarbiya qilayotganlarni ko'rvanmi? Yoshlar bilan, o'shalar bilan muloqot qilganda, o'zim qiynalib topaman, shirin bo'lar ekan, tayyorini olib beraversangiz, unda uje mas'uliyat yo'qoladi. Qadri ham qolmaydi. Ayrim erkak, mana yosh yigitlarimizni shunday xovosiz keladi, ko'rsangiz, o'zi harakat qilgan, o'zi onasiga, otasiga alohida bir nimalarga harakat qilgan yigitlarimiz. O'sha onani hurmat qilyaptimi, ayolni ham shunaqa hurmat qilyapti. Rahmat fikrlar uchun. Biz yakuniy fikrlarni eshitmoqchimiz, faqat qisqa ko'rinishda vaqtimiz juda ham kam. Birinchi navbatda sovchilar yanglish kerak emas. Birinchi sovchi bu borayotganda tajribadan kelib chiqib shuni aytmoqchimanki, teng-tengi bilan deydi-ku.
Kasıp kasıp bilen kudaçiliği kılış gereği. Hazır ki keyingi peytilerde onu size karami yaptı. Ula arzı havas cüda, cüda kurtarılıp gitti de. Uşan için soğuçile borganı da özüge has, özüge mas insanlar bilen kudan çetiliği böyle digen bu ise birbirini düşüne alabilen de. Şimdi yani kopyacı kun gelişi bu kim kimini tarlaşını bile olmayısınız. Ziyali böyle durup başka mındara adamla bilen kuda bu kolay digen bu ise cüda kıyın keçi yaptı de bu derseler. Hani ki yenge peyde muhtaran prezidentimiz tamamlardan mahallelerde vazirliklerine acratı bergenlikleri. Her bitti mahallelerde bank hadımlarını biriktir bergenlikleri. Cüde katta zor iş buldu. Hazır her bitti ailege gerek bu sefer fukara bilen individual birime bir şugullanıp onların muammalar organıyla yaptı. Mailime elbette bundan ki gün bu işler yakşı yolga koyulu yaptı. Acırımlara kamese kereyimden geliyordu. Ümit kalamaz. Elbette. Siz yakşı işe var çiz. O sizlik yaplarınızdan sezip duradı mahallede. Hama mahalle reislerim siz gökşegen ilimli, ziyali, halk hayatı fidayı bulsa elbette yakşı buladı. Ben hayatta kurgen narsalarım bitten arsani yeti. Şuna ka aileler var ki bugün ben uzun kurgen ben. Ona vatı hakikaten hem. Ailen saklap kalış için, şu oğul kızın ailesini saklap kalış, bolelen yetim bu maslığı için, kıgen işlerini kurgen ben de. Hatta ki oğlun uyduğun haydar yuvargen aile, onelerini yani bilemem. Sen başka ayolga kungül verdin, başka ayol bile yaşamasın, ket uyduğun. Mani kelinim, mani farzantlarım, bu uy, bulan iki, şu tiyaçı yuradı. Sen ket uyduğun, onelerini bilemem, lakin yürüp yürüp oğulla kayıt gelişken. Yana şunaqa ayollarni bilaman ki, ko'rganman o'zim sabrli, toqatli, aql zakovatli, ham madaniyatli, og'ir vazmin. Buni zaminida juda katta gap yotadi. Sabr qilib o'tirsa, o'sha xo'jayinni vaqtinchalik kayf safo, vaqtinchalik hayu havasdan zerikadi, qaytib uyiga keladi. Otaylanib qozig'ini topadi. Bu uchun isterika qilish, janjal qilish har kuni darrov oilani ajrimiga. Darrov ajriman, men ketdim, men ajri. Albatta siz aytganingizdek boya ayollarni ham oqlab bo'lmaydi. Yosh kelinlarni, ayollarni ha deb yigitlar aybdor, erkaklar aybdor, ajrimga, yetimchilik bolalarni tirik yetimga desa menimcha bu to'g'ri bo'lmaydi. Qarsik qo'ldan chiqadi deydi. Ayollarning ham hissasi bor bitta. Men ham o'z ko'zim bilan ko'rganman. Ajrimga ayollar aynan sababchi bo'lganlar. Keyin men mana shu katta ekranda aytib qo'yay. Ayollarni pul topish uchun chet elga borishiga men juda qarshiman. Demak, ishda ham ko'p. Mehnat qilaman, pul topaman desa shu yerda o'zimizda davlatimizda hamma sharoit ayol uchun hech qaysi bir mamlakatda bizanikchalik sharoit yaratilmagan. Mana bu imkoniyatdan ayollar foydalanib, shu yerni o'zida pul ham topsa bo'ladi, hayotini chiroyli go'zal qilib yashasa bo'ladi. Rahmat fikrlar uchun. Fikrlar xilma-xil va albatta davomli. Shunday ekan, gap chiqdi to'xshovsida yana qiziq mavzular bo'laveradi. Albatta bu mavzularning eng achinarlisi o'sha og'riqli tomonlari borligi. Biz istardikki oilalarda